Assalomu alaykum, muhtaram haj ziyoratchilari. Sizga amallarni boshlashdan oldin, ularni yaxshiroq tushunishingizga yordam berish uchun ilgari haj qilgan ziyoratchilardan 5 ta muhim eslatmani yetkazaman. Birinchidan, ehrom bu shunchaki kiyim emas. Ehrom bu sizning ushbu muqaddas safarga kirishdagi niyatingizdir. Ikkinchidan, tavof Hajarul Aswaddan boshlanadi va 7 marta aylaniladi. Eng muhimi, qalbingizda Ka'ba va Harami Sharifning ulug'vorligini his qilishdir. Uchinchidan, sa'y Safodan boshlanib, Marvaga qarab yuriladi. Shu bilan bir davra yakunlanadi. Hammasi bo'lib 7 marta yurish vojib hisoblanadi. To'rtinchidan, Arafa kuni vuquf qilish, turish, albatta tog'ga chiqish kerak degani emas. Butun Arafa hududi vuquf joyidir. Asosiysi duo va ixlos bilan tavalloda bo'lishdir. Beshinchidan, Muzdalifa va Mino vodiylarida, shuningdek shaytonga tosh otish, jamarot chog'ida xotirjamlik juda muhim. Hech kimni turtmang va shoshilmang, chunki haj savobi vaznlilik va sabr toqat bilan qo'lga kiritiladigan ibodatdir. Doimo yodingizda bo'lsin. Haj kim birinchi yetib borish haqidagi musobaqa emas. Eng muhimi, manzilga uyg'oq qalb va xolis niyat bilan yetib borishdir.